Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Xudo xohlasa, mana ko'rib turganlaridek, Panjakent shahridagi ishimiz ketyapti. Juda ham chiroyli, sifatli. Bitta like bosib qo'yamiz. Xo'p, like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz. Ekranga tirs tirs urib qo'yamiz. Ko'ringlar, ishni sifati, качество si juda ham a'lo darajada. Uyimiz hamma tomonga aylanadi. To'rt tomonga mana shunaqa bir xil уровень da ketadi, xudo xohlasa. Bitgandan keyin hamma tomonni ko'rsatamiz. Hozir mana bitgan joylarni ko'rsatib o'taman sizlarga. Ishimiz sifat, качество si juda ham a'lo darajada. Ha, mana, aziz tomoshabinlar, ko'ryapsizlar, kosmoslarni qilganmiz. Chekkaga подсветка qo'yganmiz. Yetti xil rangda yonib turadi. Buni ichiga ham подсветка qo'yganmiz. Juda ham chiroyli bo'ladi mana. Ikkita kosmos qilingan, xudo xohlasa. Ishimizni sifatiga o'zinglar bitta baho berib qo'yasizlar. Bitgan joylarni ko'rsatib o'taman sizlarga hozir. Kanalimizda yangi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'linglar, подписаться ni bosib, bepul layklarni tirsillatib bosib qo'yamiz. Kosmos sifatiga отдельно e'tibor berasizlar. Ishonchli va sifatli, 100% garantiya. Bitta layk, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaveramiz, biron bir xizmatlar bo'lsa.